Xudo xohlasa, sentrifugamizni berib yuboryapmiz. Andijonni o'ziga chiqarib yuboryapmiz. 4,5 metrlik sentrifugamiz vazifasi palos qilib beradi, шурка miz доставка qilib beryapmiz. Xudo xohlasa, buni Toshkentga tayyorlab berganmiz. Yo'q, shu Isuzu'dan yuklab chiqarib yuboramiz. Oyoq tarafiga oyoq qo'yib turib, bir narsa опалубка qo'ysa, o'zi tushib olaveradi sentrifuga. Nima shart emas. Kran shart emas. Bunaqa chiroyli qilib tayyorlab berganmiz. Yangi listlarda tayyorlab berganmiz. Manzilimiz Marg'ilon, Akvapark oldida. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, chiroyli qilib qilib beramiz. Avtomatikalari bilan chiroyli qilib qilib berganmiz. Bir yo'l rotor bilan, bir yo'l чётка lari bilan tayyorlab berganmiz. Ishxonamiz. Bu ham rotorda motorlari. Mana, yangi holatda bo'ladi. Заводской mana shu rotorda nimalari. Bir yo'l rotor bilan tayyorlab berganmiz. Chiroyli qilib. Bir yo'l коляска lari bilan hamma yo'g'i komplekt ichida qilib berganmiz.